O'zini o'zbek yumorining milliy portali sifatida taqdim etuvchi troll.uz faoliyati maqsadiga izoh berar ekan, o'zbek jamiyatidagi muammolarga yechim topishda jamoatchilik diqqatini tortish uchun yumordan foydalanishini aytadi. Istalgan foydalanuvchi muallif maqomiga o'tishi mumkinligi aytiladigan bu portalda yaqinda e'lon qilingan talabalar haqida ma'lumot berilmasligiga oid dekanat nomidan yozilgan bayonotning qaysi oliygohning qaysi dekanatida osilgani haqida biror ma'lumot yo'q. Ozodlik hozircha O'zbekiston oliygohlarining birortasida shu mazmundagi bayonot jamoatchilik uchun osib qo'yilganini aniqlay olmadi. Ozodlik muxbiri kelinlikka nomzod qiz haqida ma'lumot izlayotgan bo'lajak qaynona sifatida poytaxt Toshkentdagi qator nufuzli universitetlar rektorati va dekanatlari bilan bog'landi. Qizlar ko'p o'qiydigan va sovchilar kunda shundaga aylangan oliygohlardan ikkitasi mas'ullari avvaliga universitet va institut hududiga begonalarning kirishi taqiqlangani, xususan bo'lajak kuyov va kelinlarga oid shaxsiy ma'lumot izlab keluvchi sovchilarga eshiklar yopiqligini bildirdi. Bizning universitetga ko'chadan istalgan odam kirib kelavermaydi. Pastda xavfsizlik xizmati o'tiradi. Turniket bor. Kimga keldingiz? Nimaga keldingiz deb surishtiriladi. Mabodo qizingiz yoki o'g'lingiz o'qisa va konkret masalada kelgan bo'lsangiz kiritishadi. Lekin kirganingiz bilan dekanatdagilar mana sizga deb kelin qilaman degan qizingizga oid ma'lumotni berib qo'ymaydi. Bu narsa mumkin emas. Ayniqsa qizning xulq-atvoriga oid xarakteristikani sizga hech kim bermaydi. Dedi Toshkentdagi sovchilar nishoniga aylangan oliygohlardan birinchisi rasmiysi. Toshkentdagi boshqa bir universitetga joriy hafta sovchilikka borgan ayollardan biri Ozodlik bilan suhbatda bu jarayonning ancha qiyin kechganini hikoya qildi. Ayni paytda bu suhbatdoshga ko'ra, oliygohlarda ishlovchi tanish bo'lsa yoki kerakli odamdan risoladagiday so'ralsa, kelinlikka nomzodning tarjimai holi, oilasiga oid ma'lumot, qayerda yashashi, qolaversa, o'qishdagi yurish-turishiga oid batafsil ma'lumot olish qiyin emas. Ozodlik suhbatlashgan Toshkentdagi mamlakat miqyosidagi yagona sanalgan yana boshqa ikki oliygoh rektorat va dekanatlari mas'ullari kelinlikka mo'ljallanayotgan talaba qiz haqida ma'lumot olish borasida hech qanday muammo yo'qligini aytishdi. Qizning kimligi, qaysi yo'nalishda o'qishini aniq bilsangiz, dekanatdagilarga uchrang. Albatta sizga yordam berishadi. Dedi Bajonidil dekanatlar raqamini taqdim etgan oliygohlardan yana biri rektorati xodimasi. Raqami berilgan fakultet dekanatiga telefon qilinganida go'shakni dekanning o'zi ko'tardi. Muddaoni eshitgach, dekan bunday yaxshi niyatdagilar uchun o'z eshigi ochiqligini ta'kidladi. Mana shu fakultetning rahbariman, dekanman. Agar taqdir nasib qo'shilgan bo'lsa yaxshi, qo'shilmagan bo'lsa biz o'rtakashga o'xshab qolamiz. Shuning uchun avval o'zlaringiz ko'rib, bilib, surishtirib bo'lgandan keyin qanaqa o'qiydi, tarbiyasi qanaqa, uni surishtirama desangiz mayli. Savob uchun sizga ma'lumotni opalarimiz yordam qilishi mumkin, lekin qizni chaqirtirib sizga ko'rsatishga ma'naviy haqqimiz yo'q. Siz surishtiraman desangiz, ertaga kelavering, bir gap bo'lar. Maqsad ezgulik ekan-ku, yordam beramiz, dedi Toshkent oliygohlaridan biri dekani. Ozodlik toshkentlik qaynonalar orasida xulq-odobi risoladagiday deb ko'riladigan universitetlar ro'yxatida eng balandda bo'lgan 3-chi oliygoh bilan bog'landi. Dekanat rasmiysi muddaoni eshitgach, bo'lajak qaynonalarga bajonidil yordam berishga shayligini ta'kidladi. Menimcha bu narsaning imkoniyati bor, faqat dekanning o'zlari bilan gaplashilsa yaxshi bo'ladi. Odatda biz talabalarimiz haqida chetdagilarga ma'lumot bermaymiz, lekin qizlarning xulq-odobi, o'qishi, yurish-turishini surishtirsangiz, bunaqa ma'lumotlarni beraveramiz. Siz bir keling, pastda turgan qorovulga dekanda ishim bor deng. Sovchilikka kelganingizni aytmang. Dekanning oldilariga kirib muddaoingizni aytsangiz o'zlari yordam beradilar. Kerak bo'lsa qizning kuratori, o'qituvchilarni ham chaqirtirib beradilar, dedi Ozodlik bog'langan Toshkentdagi 3-chi oliygoh dekatlaridan biri mas'uli.